narko jinoyatchilik olamida bitta tendensiya bor. O'zlarining faoliyati uchun bularga ikki turdagi yoshlar kerak. Birinchisi o'sha giyohvandlik vositalari sotiladigan joylarni reklama qiladiganlar kerak. Bu narko graffiti. O'sha ijtimoiy tarmoqdagi narko do'konni adresi bu. O'shani chizuvchi odam kerak. Ikkinchisi keyin o'sha giyohvandlik sotiladigan do'konlarda lokatsiyalar bo'ladi. O'sha lokatsiyalarga borib ekib keluvchi deyshadi uni. Ekib qo'yib o'sha yerdan rasm va lokatsiya tashlovchi. Mana shu ikkita ishga odam kerak ularga. Jalb qilish kerak. Odamni qanaqa jalb qilishadi? Odamni yuqori miqdordagi oylik maoshi bor ish deb qo'yishadi-da, telefon raqami hech narsa qolmasdan Telegramga nima qo'yishadi? Adres qo'yishadi. O'shandan kirib topadi. Hech qanday holatda ham yuqori maoshli, yuqori o'sha oylik daromad beriladigan ishlarni surishtirmasdan nima tarqatishi, hattoki aytishadiki, vitamin tarqatsin deb aytishadi boshida-da. Keyin masalan, sal aqli ishlab qolib, ha xo'p, vitaminni bunaqa ko'mib tarqatmaydi-ku deyish mumkin. Aytaylik, men narkotikni tushunmagan odamman. Shunda aytishadi, hozircha litsenziyamiz yo'q. Shunga buni sotsak shtraf urishadi. Shuncha hozir shunaqa tarqatib turamiz, keyinchalik masalan bo'lishi mumkin-da. Qaysi vaziyatda qolishidan qat'iy nazar, masalan, birinchi, ikkinchi holatni aytdim-ku, hali reklama qilish bilan zaklatga ko'mishga iloji boricha puldan qiynalib yurganlarni topishadi-da ular. Uchinchi holat bularga iste'molchi kerak. Unda giper e'tiborda yurgan bolalar bo'ladi-ku, giper e'tiborda yurgan. Hamma narsasi bor, puli ham bor, hayotda qiziqish yo'q, boshqa qiziqish topa olmayapti. Nimadir qilib ko'rish kerak. Nimadir qilib ko'rish kerak bo'lganlar, ular iste'molchi uchun zo'rda, iste'molchi ularga sotiladi. Birinchi, ikkinchi qatlamga iloji boricha qiynalib yurgan, o'sha puli yo'q, nima qilib o'sha ish topsam ekan deb yurganlarga bu jihatda